Altemur sizlarga yangiliklarni juda ko'pini tayyorlab qo'yibdi. Akalar, mana nima deyapti? Bu yog'iga endi siz faqat tashqaridan almashadigan variantini xarid qilasiz, inshaalloh. Albatta, aka. Sardor aka, bizni apparatlarimizni shunday tuzilishida ham va mana bunday yonboshlab turadigan ham, xohlasa mana bunday qilib tikka holatda ham ishlatish mumkin. Xohlasa mana shunday tikka holatda, xohlasa yonboshlaydigan holatda. Va setkalari yonboshdan almashadigan bo'ldi. Bemalol almashaveradi. Xudo xohlasa. Pichoqlari o'sha kuydirilgan segment bo'ladi va заводской маховик lar. Albatta, narxlarda ozgincha o'zgarishlar ham bo'ladi, Sardor aka. Zo'r. Xohlasa mana shunday to'rt oyoqli, xohlasa bu tomonda uchta oyoqli o'zimizdagi o'sha trenddagi apparatlarimizdan ham bor, aka. Hozir, akalar, buni idishini ko'rib o'zingizcha haligi deb o'ylashingiz mumkin. Bu to'rt oyoqlikni nima farqi bor? Kelinglar, motorida и маховик ida ham farqi bor, akalar. Original маховик bor va o'sha qalin listligi bor, a? Qalin listli маховик bor, lekin bularimizga o'sha original Original. маховик dan qo'yilgan va kuydirilgan segmentdan qo'yilgan. Zo'r. Endi, Sardor aka, bizga aloqaga chiqib turgan mana shu yonboshlaydigan apparatimizni nomi Chempion apparat. Chempion. Chempion. Narigi mana bu tomonda o'zimiz, hop, bundan Mana uch oyoqli. Oldin ishlab chiqarganimiz uch oyoqli variantlarimizni, bularimizni nomi Like bo'ladi. Like. Aloqaga chiqqanda menga Like yoki Chempion apparatdan kerak desa, xudo xohlasa, Zo'r. tayyorlab beramiz. Bu apparatlarimiz ham, Sardor aka, xohlasa mana bunday dumaloq variantda, xohlasa mana bunday to'rtburchak variant tayyorlab beramiz. O'g'ri. Tepa bunkerlarini Ana. Talab va istaklarga Bu binoan. yog'i endi buni bilardilarning bitta крючок liydi. Og'zilari keng va mana variantida. Endi buni mana talab va takliflardan kelib chiqib, to'rtburchak desangiz to'rtburchak, bu yog'i endi bu yog'i yumaloq bo'lsa, yumalog'ini bosib olamiz. Albatta. Bu mana shu uchta oyoqli o'zimiz hozir trenddagi apparatimizni ham, aka, setkalari yonboshdan almashadi buni. Mana. Уже unga ham yangilik kiritdik to'lig'icha. Setkalari yonboshdan almashadi. Zo'r. Hammasi to'lig'icha ballonchalar bilan jihozlangan. Narxni eshitib hayron qolasiz, akalar, narxni eshitib hayron qolasizlar. Kelinglar, hop, bu yerda narx motoriga qarab bo'lyapti va o'zimizni o'sha eski narxlarimizni qanchaga arzonlaganini ko'rib chiqasiz va ishlatib, ustida ko'rib va unga baho berasiz. Albatta. Sardor aka, ishlatib beraymi yoki narxini aytib o'taymi birinchi o'rinda, Xo'p, aka? Давай narxlarni aytamiz va odamlarga Narxlari. qiziq bo'lsa, o'zlari Hozir ko'rishadi. mana bu tomondan aytamiz, aka. Ketdik. Mana bunday uchta oyoqlik mana shularimizni narxlari, hop, 6,5 kilovat, 3,5 оборот lik narxi, hop, 2 million 600 ming so'm. Eslatib o'tamiz, birinchi o'rinda ushbu aytilib turgan narxlar mana shu yerda, Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Altemir korxonasida, mana shu yerda showroomdagi narxlar. Доставка ga alohida vodiyga hamda vohaga narxlar o'zgaradi, akalar. Bu narxlarda siz ko'rinishi bir xil, motorida farqi bor, shunisiga ham ahamiyat berasizlar. Kilovat aytilib turgandagi narsaga внимательно, iltimos qilib qolaman, diqqat bilan eshitishingizni. Ho'p, 6,5 kilovatlik yozilgan boyagi aytib o'tgan motorimiz, yomonlamaymiz, u ham ishlaydi. 6,5 kilovatlik. Hop, 6,5 kilovatli motorimiz, alyumin отмотка narxi 2 million Like'imiz. 2 million 600 ming so'm Like'da. Xohlasa dumaloq variant, xohlasa to'rtburchak variant, aka. Hop, keyin mislik 6,5 kilovat mislik narxi 2 million 800 ming so'm bo'lyapti, aka. O, ana, Xohlasa ana. mana bunday dumaloq variant, xohlasa to'rtburchak variant, aka. Shu Like nomli apparatimiz. Like nomli motori 6,5 kilovatlikni narxi. Narxi. Alyuminga mislik variantini aytib o'tdik. Mana endi Albatta, sizlarga bularni yana farqini ko'rsatib beramiz. Xuddi o'sha hozirgiday дробилка, to'rtburchak xohlasangiz, xohlasangiz yumaloq variantda biz sizga taklif qilib qolamiz. Endi motorlarda farq bor. Segment pichoqlari originalda. Originaldan va маховик lari ham originaldan va motorlari ham eng originaldan. Altemur Xudo xohlasa. o'zinikida. Altemurdan endi u ham har xil brendda keladi, o'zimizga maxsus, aka. Hop, unimizni narxlari, hop, 3 million so'm chetdan edi, aka. 2 million 900 ming so'm bo'lyapti endi. Hop, 3 million 300 misligimiz, доставка si bilan. a, 3 kilovatlik. Hop, 3 kilovat, 3000 оборот alyuminligimiz 2 million 900 ming so'm. Hop, va misligimiz 3 million 800 ming so'm sotilgan. Keyin o'zimiz zavodimizdan olib kelish, olib ketish narxi 3,5 million so'm sotilgan. Keyin mana hozirgi kunda, aka, o'sha maxsus eng originaldan Ramazon aksiyasiga. Ramazon aksiyasiga, xudo xohlasa, 3 million 300 ming so'm qilib qo'ydik. Dadan degizib turib 3 million 300 ming so'm derdik, xudo xohlasa unaqa demadik. 3 million 300 ming so'mdan. Boya ana ta'kidlab o'tyapmiz, 6,5 kilovatlik, xohlasangiz 3 kilovatlik Altemurnikidan originalidan oling motor desa. U yog'ini xudo xohlasa biz sizga eng ishonchlisini bemalol tavsiya qilib qolamiz. Albatta. Xohlang yumaloqda, xohlang Xohlang. to'rtburchakda. Kimgadir yoqar lola, kimgadir atirgul shaydosi deydi-ku, xuddi o'shanda tanlayverasiz, akalar. Ko'rinishi bir xil, lekin endi bu chempionmidi? Bunimiz Chempion nomli Chempion. apparatimiz. Haqiqiy chempionimiz mana shu bo'ladi. Yonboshlaydi. Xohlasangiz Mana bunda Bunda tikka holatda. Xo'p, xohlasangiz buni ham to'rtburchak. Albatta, xohlasa to'rtburchak holatda, xohlasa mana bunday dumaloq Ana variantda. taklif sizlarga. Tanlov bor, xudo xohlasa, Zo'r. Sardor aka. Endi bular haqida ma'lumotni berib o'ting. Xo'p, bularimizda Sardor aka 6,5 kilovat, xo'p, o'sha alyumin motor qo'yilganligi, o'zimizni Altemir zavodimizdagi narxi 2 million 700 ming so'm va misli qo'yilgani 2 million 900 ming so'm. Endi bularimizga o'sha Altemirda o'zini maxsus motoridan bo'lsa, undagi narx aka Xuddi shu narsa. Xuddi mana shu narsa aka. Faqat motorida farq Faqat motorda farq bo'ladi aka. Uni narxi o'sha 100 ming so'm qo'shiladi aka. Masalan, nariginda 2 million 900 aytgan bo'lsak, bunda 3 million so'm bo'ladi. Va narigisi o'sha misligi 3 million 400 ming so'm bo'ladi aka. Ha, demak, narigini nisbatiga 2 million 900 bo'lgan bo'lsa, bu 3 million so'm bo'lyapti, 3 million 300 bo'lgan bo'lsa, 3 million 400 ming so'm Albatta, bo'lyapti. like bilan chempionda ozgina farq bo'lyapti aka. Motorida farq bo'lyapti, oyoqlarida udobnilik sizga yon boshlayapti va tikka turyapti. Albatta. Qaysi birida ishlatsangiz ham bemalol. Va albatta yumaloq xohlasangiz yumaloq, xohlasangiz esa to'rtburchak. Bemalol tanlov o'zingizda. Endi shuni 6,5 kilovatligini ham aytdik, mana bunisini ham aytdik. Xo'p, akalar, sifat o'zgargani yo'q. Sifat o'sha shunday holatda turibdi. Endi drabelkalarni bir qator chiqarib ko'rsatib beramiz. Undan oldin meni molim ko'p edi uka, iltimos menga 220 larda emas, 380 larda aytib ber degan akalarimiz bor. Nasatkalar akalar mol uchun, qo'y uchun, yarma uchun va un uchun bo'ladi mana. Hammasiga bor aka. Hammasi tashqaridan bo'ladi. Hammasi tashqaridan almashadi. Tikka bo'ladigani, to'rtburchagiyu yumalog'iniki ham, ha? Hammasiniki farqi yo'q aka. Endi o'sha mol qo'yi ko'p akalarimizga aka, mana xudo xolasa 380 apparatlarimizga 500 ming so'mdan va undan yuqorisiga skidka qilib yubordi aka, xudo xolasa. Ramazon oyi uchun xudo xolasa. Har biriga. Albatta. Xo'p, bizda bor 4 kilovatlik. Aha. Narxi 4 kilovatlik 4,5 million edi, 4 million so'm o'zimizda Altemir zavodimizdagi narxi aka. Xo'p, bunisi 5,5 million, 5 million sotilgan, bunisi 4,5 million qilib qo'yapmiz Sardor aka. Bunimiz 9,5 million sotilgan, 7,5 kilovatligi narxi 8,5 million so'm bo'lyapti. Ana. Endi bunimiz 11 kilovatlik. Xo'p, buni yangi motorligi 13,5 million sotilgan, 13 million 13,5 million sotilgan, narxi 12,5 million so'm bo'lyapti. Agar rossiyskiy motor bo'lsa, uning narxi 11,5 million so'm chiqyapti aka. Xudo xolasa. Xo'p, bizda yana nechi-nechiliklarimiz bor? Orasida 15 bor, endi bunisi 18,5 kilovatlik, narxi 18,5 million, 18 million sotilgan. Hozirgi kunda narxi 17,5 million so'm bo'lyapti Sardor aka. Ana akalar. Endi bunimiz eng katta polvonning eng kattasi o'sha hop 20 kilovatlisi yangi motor bo'lyapti aka bularimizda. Hop, narxi o'sha 19,5 million so'm, 20 million sotilgan. Hozirgi kundagi narxi 19 million so'm bo'lyapti Sardor aka, xudo xolasa. 819 million. 819 million so'm. Akalar, undan tashqari 11 kilovat va undan yuqorilariga biz sizlarga mana bunday don uchun maxsus va o't uchun mana bunday maxsus va undan tashqari shit o'sha to'kingizgacha managacha yetib boradigan kabellari bilan qo'shib beramiz, faza zashtalari bilan va albatta xudo xolasa yetkazib chiroyli qilib beriladi. Xohlasangiz bundan olishingiz mumkin bo'ladi. Mana endi sizlarga chiqarib ko'rsatib beramiz. Qani buni ko'ringlar shu o'zlaring ko'zingiz bilan. Xohlasa mana bunday tikka holatda, xohlasa o't solyapti turgan bel og'riq bo'lsa aka, mana bunday yonbosh holatda ham bemalol chiqarishi mumkin. Bo'yi pastroq akalarimizga ham, Bo'yi pastroq akalarimiz mana shunday yonbosh holatda ham chiqaraveradi. Mana shu yonbosh holatda chiqarib beraman aka sizga. Bo'laveradi. Bosing chiqarib bitta. Bismillah. Qo'shib chiqyapti. Makkapoya. Makkapoya. Ko'pchilik hali ko'pga chiqqani yo'q, mana Makkapoyani bemalol ko'rib. Xohlasa mana bunday qilib ishlataveradi aka. Pahon chiqarib ko'rsatasiz. Pahon ham chiqarib beraman. Agar xuddi shunday changishini xohlamasangiz, mana narsadan bemalol bitta xarid qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu mana shu changishlar, mana shunaqangi hamma joyga chang ko'tarishlarni oldini oladi va sizga zo'r samarali yechim hisoblanadi. Bu narsadan xarid qiladigan bo'lsangiz, akalar, sizga mana bunday upakovkada bo'ladi. Tayyor. Shuni bir-biriga ulasangiz bo'ldi. Bu yog'iga endi Mana mana tayyor bo'ladi. Xudo xohlasa. Buni narxi qancha bo'ladi, Temurbek? Buni narxi, Sardor aka, hop, 350 ming sotganmiz, buni o'sha 300 ming so'm qilib qo'yganmiz aka, 300 ming narxi so'm. aka, Xudo xudo xohlasa xohlasa. Ramazon aksiyasida. Hop, заказ bersa shahar markazidan olib oladi. Agar bitta o'zini bersa, agar дробилка bilan заказ bersa, xudo xohlasa uygacha yetib boradi aka. Yetib Bundan. boradi, a? Inshaalloh. Hop, Aka. монодробилка larimizga vodiyga qancha, vohaga qancha bo'ladi? Hop, bu 220 volt дробилка larimizga vodiy ichiga 150 ming so'm, 200 ming so'm qo'shilib qoladi. Hop, vohaga bo'lsa 250-300 ming so'm qo'shilib qoladi, xudo xohlasa aka. Bo'ldi. Доставка lari manzillarigacha olib borib ishlatib ko'rsatib beramiz inshaalloh. Zo'r. Xo'p, donam chiqarib ko'rsatib beramizmi? Albatta, ozgincha donam chiqarib ko'rsatib beramiz. Xo'p, Hop. ko'rgan ko'zga misol uchun donam chiqaradi, mana bemalol akalar. Mana. U qaysi, yarmadanmi? Yorma holati makka mardak. Qonni qarang. Endi bunisi mana. Xohlasa yorma holatda, xohlasa mana Xohlasa- bunday kepak holatda chiqarib beraveradi aka. Sepib beradigan holatda bemalol mana olaverasizlar, xudo xohlasa. Bu yog'i endi bilasizlar, temirdan ishlab chiqarilgan narsalar, u to'rtburchagi, yumalog'i, u farqi yo'q bu narsani. Albatta. Bemalol tanlab olishlaring mumkin. Akalar, bundan arzonroq variantimiz ham bor bizda. Temurbek, bularni ham bir aytib o'tib ketaylik. Bo'ldi, Mana Sardor aka. ko'rganlarga bu hozirgiga o'xshashi mumkin, lekin qaranglar, anchagina farqi bor. Buni endi kelinglar, bular haqida ham bitta ma'lumot beray. Bu nima deyiladi, bu qaysi nom? Xo'p, buni endi o'sha Yangi? Kichikroq apparatimiz aka. To'liq hamma joyi лист dan tayyorlangan. To'liq лист dan To'liq bo'lgan. hamma joyi лист dan tayyorlangan. Xo'p, motorlari o'sha 6,5 kilovat motor bo'ladi aka bunda. Xo'p, balonchalar bor, yetalab yurgani u yoqdan bu yoqqa va сетка lari tashqaridan almashadi. Bu ham to'rt xil сетка si bo'ladi aka. Faqat endi sal ozgina kichikroq. Buni manalar ham лист da, Hamma to'g'rimi? yo'g'i лист aka. Hamma joyi лист dan tayyorlangan bo'ladi. Yangi лист lardan tayyorlangan. Yangi лист da hammasi aka. Narxi? Xo'p, narxi alyuminligi 2 million 300 ming so'm va misli 2 million 600 ming so'm o'zimizning Altemir zavodimizdagi narxi. Mana shu yerdagi narxlar. Mana shu yerdagi narxlar, xudo xohlasa. Xo'p, 1 million 800ligimiz ham bor edi. Mana 1 million 800 ming so'mligimiz ham bor edi aka. Ramazon oyiga buni ham mana obunachilarimizga xudo xohlasa 1 million 700 ming so'm qilib qo'ydi aka. Vo ana, Xudo xohlasa. Bu ham Bemalol. universal, o't, donlar hammasini chiqarib beraveradi xudo xohlasa. To'rt xil Faqat сетка si bo'ladi. Gavdasi kichikroq. Albatta, gavdasi kichikroq. Endi masalan, hop, ishini 5 minutda sal ozgina undan ko'proq vaqt qilib oladi xudo Endi xohlasa. haligi Bu ham bajaradi. o'tgan safar videoda aytganimizda haligi Matiz bilan Tahoe'ga taqqoslagan edik. Shuning uchun farqi bor baribir, lekin pulida ham farqi bor. Shuning uchun Albatta. aytib o'tib ketaylik. 1 million 700 ming so'mdan ekan, xudo xohlasa, olaverasizlar, 220 da ishlaydi. Xo'p, dukularimiz don uchun maxsus yorib tashlaydi uncha muncha. Mana Albatta. сетка lari. Hop, сетка lari bunda ham to'rt xil bo'ladi. Hammasi don uchun. Faqat donlarda yorma va kepak holat chiqarib beradi. Xudo xohlasa bunimizda xohlasa mislik, xohlasa alyuminli variantdagilar Ikki bor. xil variantda bor. Ikki xil variantdagi bo'ladi. Narxlari o'sha misligimiz, hop, 4,5 million доставка bilan 4 million so'm o'zimiz chetdan sotilgan. Hozir endi buni narxi 3 million 400 ming so'm bo'ldi, Sardor aka. 3 million 400 ming Albatta, so'm. Ramazon oyi uchun Mana 3 shu million yerdagi 400 narx. ming so'm. Mana shu yerdagi narx. Ana, дробилка oladigan payt keldi deb bekorga aytmayapman. Albatta aka, xudo xohlasa. Anuchi alyumin variantimiz. Hop, alyuminligi o'sha 4 million so'm va chetdan olib chiqish narxi 3,5 million sotilgan aka. Ramazon oyi uchun alyuminlikda o'sha mana 3 million so'm qilib qo'ydi aka, xudo xohlasa. Gap yo'q. Bitta like arziydi, xudo xohlasa, kelaverasizlar va bizda undan tashqari jodalarimiz, makka kakalaydiganimiz, bunaqasi hali O'zbekistonda yo'q. Chunki Albatta. chiqolgan yo'q hali bunaqasi. Buni toklisi ham bor, Benzinli varianti ham benzinli bor. varianti ham bor. Xo'p. Demak, ko'rib o'tadigan bo'lsangiz, bunimiz narxlari o'zgarmadimi, o'zgardimi? Hop, narxlari hozircha o'sha narxda turibdi. Chunki buni hali yasash, hop, vaqti ko'pligi hisobiga aka. Sal bitta odam tushgandan keyin bunda 2 kun, 3 kun vaqt ketadi. Alhamdulillah. Hisob bo'ling. O'shani hisobiga Sardor aka bular narxi o'sha holatda turibdi. Hop, Alhamdulillah, Sog' haqqi bo'ling. rost ekan deydi-yu. 220 voltlik narxi, o'sha 220 tokka ishlaydigan narxi 4,5 million so'm va benzin narxi 5,5 million so'm bo'lyapti. O'zimizning Altemir zavodimizdagi narxi. Narxlari. Hop, bundan tashqari yem aralashtirgan мешалка larimiz mana bunday kichkina va katta variantlari bor. Bular narxlari o'sha narx turibdi. Hop, 6 million 800 ming so'm balonli variantda, 6,5 million so'm balonsiz variant bo'lyapti, xudo xohlasa. Endi bular Bemalol. Tanlashaveradi. Tanlashaveradi. Xudo xohlasa, motorlari yangi, reduktorlari yangisidan qo'yiladi hammasi. Bu 3 fazalarga ham hop, reduktorlari yangi, motorlari o'sha российский motor yaxshisidan qo'yiladi, aka. Bularda ham o'sha kilosiga qarab narxlar o'zgaraveradi. Demak, bizda 220 ham, 380 ham bor.